Haqiqatan yaxshi gapirasanmi? Seni ham sinab ko'raman. Ha. Qani opa-singillarimiz, onajonlarimizni yaxshi ko'rsang, ularning sha'niga erkaklarning nomidan bitta erkakcha samimiy so'z aytgan. Hammamiz onamizni yaxshi ko'ramiz. Hammamiz nomimizdan. Aytgan. Bir Bahodir bor edi. Chiqsa janggohga to'lib, sovutsiz jang qilardi, g'olib bo'lardi kulib. Uning tavakkuliga hamma qoyil qolardi, sovutsiz jang qilishin ellar doston qilardi. Nogoh bir kun qarashsa, o'sha jasur yigitga janggohga kirib keldi burkangancha sovutga. Bu ne hol deya darhol savol yangradi ziddiy. Bahodir dedi g'amgin, bunga javob bor, jiddiy. Sovutsiz jang qilardim, onam tirik edilar. Jangda duolariga menga sherik edilar. Kecha vafot etdilar, yotdilar ul tovutga. Shundan ehtiyoj sezdim bugun yana sovutga. Dovurg'i doston yigit yig'labon shunday derdi. Onamning duolari tig' o'tmas sovut edi. Ha azizlar, shundan ham to'g'ri edi da'vosi. Sovutdan ham mustahkam erur ona duosi.